10 noyabr kuni Tojikiston poytaxti Dushanbe shahrida Firdavsiy nomidagi madaniyat va istirohat bog'ida osh palov festivali bo'lib o'tdi. Unda bir qozonda 1000 kg osh damlandi. Tojikiston bo'yicha rekord darajadagi palovni 7 nafar oshpaz tayyorlagan. Parkda asosiy qozondan tashqari yana 400 ta kichik o'lchamdagi qozonlar o'rnatilgan. Festivalda Dushanbedan 200 nafar, Xatlon va Sug'utdan 50 nafar, Tursunzoda va Hisordan 15 nafar, Rudaki tumanidan 30 nafar va Vaqtatdan 1 nafar oshpaz qatnashgan va o'z mahoratini namoyish qilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, parkda umumiy 10 ming kilogram palov tayyorlangan. Ma'lumot uchun O'zbekistonning ham turli hududlarida ko'p miqdordagi osh tayyorlangan. Jumladan Toshkentda 7 tonna, Samarqandda 1 tonna osh damlangan.